assalomu alaykum kanalimiz a'zolari yaxshimisizlar dollar va rubl kursidagi o'zgarishlarni ko'rib o'tamiz bugun o'n birinchi may tungi soat birlar atrofi amur vaqti bilan 1000 dollarimiz to'qson ikki ming rublni ko'rsatyapti shanbaga o'tar kechasi o'zgarishlar boshlangan ozgina tushish bilan o'zgarish bo'ldi mana bu ko'rsatkich kechagi ko'rsatkichimiz 8 may 8 may va 9 mayda ozgina ko'tarilishlar bo'lgandi o'sha ko'rsatkich 97 ga chiqib ketgandi. hozir qiziq holat bo'lyapti shanbaga o'tar kechasida yana pastga tushish bo'ldi hozir ko'rib o'tamiz yana 1000 dollarni hisoblab ko'rdim bu yerda ko'rib turibsiz 95 ga qarab tushib qoldi 97 dan 95 ga qarab bu yaxshi yangilik yana bir prilojeniylarimiz bor ularda bundan ham arzon ko'rsatyapti Xo'p, ko'rib turibsiz ming dollarimiz to'qson to'rt ming rublni ko'rsatyapti ko'tarilishlar bo'lishi mumkin deb biz kutgan edik lekin наоborot bo'ldi shanba kuniga o'tib ozgina tushish bo'ldi mana bu yerda grafikni ko'rib turibsiz mana xo'sh payshanba juma kunlari ko'tarilgandi shanba kuniga kelib tushish bilan tushish bo'lgan mana mana bu yerda ko'ryapsiz bo'lgan hozir endi to'qson ikki to'qson uchga qarab ko'tarilib qoldi lekin shanba va yakshanba kuni o'zgarish bo'lmaydi dushanbadan o'zgarishlar yana boshlanadi dushanbadan tushishi mumkin yana yana ham tushishi mumkin jo'natish kurslari masalan to'qson to'rt yoki to'qson uch bo'lish ehtimoli bor hozircha yangiligimiz mana shulardan iborat videoga layk like bosing hammaga rahmat